Așa, trebuie să mă cu cursul meu și trebuie să mă cu cursul meu și psele. Hop, sizlarga e'tiborli bitta narsa hamma aytmoqchimiz, ushbu ko'rib turgan jism bir detalli, dekorativni bir detalli. Bu dasturimizni yangi versiyasi deb tez o'rin imkoniyati paydo bo'libdi. Mana shunga o'xshash jismlarni tezgina yasash imkoniyatini beradi. Asosan nimasini tezgina yasash? Masalan, mana bu detallarini, shu chizuv narsalarini tezgina yasab berish imkoniyatini beradigan bitta instrument paydo bo'lgan. Nima o'sha instrumentni hozir ko'ramiz. Buning uchun chizuv tashlash kerak bo'ladi sahnaga. Chizuvni o'sha siz o'zingizga kerak bo'lgan naqshi prosta shakl bo'yicha yasab olasiz. Masalan, ichiga kirib ketgan misol tariqasida bitta shakl yasab ko'ringlar. Naqsh nima deydi ana shu yerga kirganday bir jism. Misol uchun agar mana shu bo'ladigan bo'lsa, nastroykada buni o'zida geometriya joyida bevalda uch va bunaqa ikki xil yangi fikr paydo bo'ldi. Ya'ni quruq deft bermaydi endi. Bu profil degan joyi bor. Profil degan joyi kiradigan bo'lsa, bu yerda konkretni biz profil berishimiz mumkin. Profil deganda shu bitta bu o'zgartirib, kiritib, mana bu yerda hosil qilishimiz mumkin shu murakkab bo'lgan jismlarni. Endi hozir buni profil o'zim bergan bilan ish bitib qolmaydi. Buni ozgina chizim sozlash kerak bo'ladi. Hamda o'zining maxsus instrumentlari bor. Altes misol uchun bosib to'g'irlab misol sozlab olsa kerakli holatgacha masalan yana davom ettirish istasa shu anaqa naqshi chizig'i bo'yicha masalan internetda rasm sketchesqa dasturga yuklab olib ketidan masalan chizib chiqilsa o'sha murakkab bo'lgan bir qanaqadir bir jismni osongina hisob qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Inshaalloh. Xo'p, buni tekis qilaylik. Masalan shu masjidda hozir unga beramiz. Nu, mazmun tushunarliku, shu internetdan masalan tortib qo'yib shu bo'yicha qilinsa. Xo'p, keyingisi davom etamiz endi. Mana bu yerda nastroykada uni segmentini ko'paytirsa bo'ladi. Segment ko'paytirish tushunarli, buni mana bu segmentlarni ko'paytirib beradi. Ya'ni mana bu yerdagi chizuvga ko'proq o'xshatadi. Sonini kerakidan agar oshirib yuborsa, kamtir qotirish ham keladi. Agar qiynashda davom etsa, bir tur o'tib yuboradi. Endi bunga kelyapti yumshatish berib ko'ramiz. Nima hosil bo'lishini ko'ramiz. Yumshatish beramiz. Yumshatishdan mana bizga bunaqa narsa hosil bo'libdi. Xo'p, yumshatishni chetga surib turamiz deb bunga bitta sal akkuratniroq bir anaqa qilaylik. Bu narsa chizilur. Ya'ni tushunarli bu hozir ko'ziga yoqimli narsa chiqqan bilan sotib oladigan pulli narsa bo'lgani yo'q. Qimmat narsa chiqqan yo to'g'ri oddiyroq narsa o'qi. Hop, masalan, bitta qismlarni kirg'izib. Shu mana shu oldin model yasayotganingizda nima qilgansiz? Mana shuni mana bu yerda qilasiz, faqat farqi bu yerda chizib o'tirmaysiz. Mana bu yerda
qoratlarni qilamiz, shundan so'ng shipki, mana shipki berib ko'rsatilsa yasalsa, shundan so'ng inshaalloh kifoya qiladi. Bu imkoniyatdan albatta qolmadi. Ko'p kenishlar, masalan, yengillashadigan bo'ldi. Bunu fakat kendi dekorasyon yasaştığımız ama kopken önce işletse böyle prosta mazmun nispeten iş yani şey İngilizce'de bu mümkün ya doğrusu neyse hatta şu diyen şey İngilizce'de şu nersen sıla neydi var ya adam kovacıydık bu indi doğrusu da story ne mi yenge nersi çıksa uşağını korsetse bunu bir de öyle kuramıza yok leken aynen bunu ko'rsatishimiz maqsad chunki bizning darsimizga bu aloqador. Darsimizga aloqasi bo'lgani uchun mana shu narsani sizlarga ko'rsatib bermoqdamiz. Aloqasi bo'lmasa, tushunarlimi biz uni sen ko'rsatmay o'tirmaymiz. Chunki internet tarmog'ining o'zida masalan dasturga yangi ishlab chiqarilayotgan narsa to'g'risida ma'lumot kerak bo'lsa, bu biz qilmagan taqdirimizda ham oz emas, juda ko'p. Shuni inobatga olgan holda bizni darsimizga kerak bo'lgan tomonini tushunib turishimiz mumkin. Yontagi narsalar ham bitta misol uchun shakllar hosil qilingan. Bitta shakl hosil qilingan и oddiygina soddagina berib qo'yilgan. И o'sha narsani sonni ko'paytirilgan и mana bu endi bu yoqman deyilgan, bu yog'i endi jismga yasalgan bu. Şu ben aşayım kaynatı işimiz ana. Elhamdülillah. İşimize